Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari. Mana Agroservis do'konimizga optim narxlarda universalniy drabilkalarimiz hamda 30-40 yo'g'on jodalarimiz yetib kelgan. Ularni qisqacha obzorini qilib beraman. Xo'p, bu universalniy drabilkamiz motorlari 6,5 kilovatli motor, 3,5 ming оборот, обмоткasi mis bo'ladi. Nasadkalari to'rt xil nasadka bilan jihozlangan bo'ladi. Hamda original pichoqlar bilan jihozlangan bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Hamda materiallari ham ancha qalin materiallar. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Narx-navolari qiziq bo'lib qolsa, bemalol qoldirgan nomerga murojaat qilaveringlar. Hamda mana shitlari ham bor o'zida. Yetkazib berish xizmatlari bilan. Keyingimiz lentali jodimiz. Mana pichoqlarni ko'rishlaring mumkin. 6 tali original nikel pichoqlar, dalbet funksiyali pichoqlar. Mana bu lentali jodimiz ham motorlari 6,5 kilovatli motor, 3,5 ming оборот bo'ladi. Xuddi buni ham mana ko'rishlaring mumkin. Kelayotgan to'planganda ko'rsatib turadi. Keyingi jodalarimiz 6 tali va 4 tali jodalarimiz 5,5 kilovatli motor, 3,5 ming оборот, обмоткalarimizdan bo'ladi. Bunimiz 6 pichoqligimiz. Original mana nikel pichoqlar ko'rishlaring mumkin, emblemalarga to'g'ri bor. Keyingimiz 4 pichoqligimiz mana. Bu ham xuddi o'sha original nikel pichoqlardan jihozlangan. Xo'p, narx-navolarimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, nomerlar qoldirib qo'yaman. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz o'sha Marg'ilon shahar Kaminat bozori ichida.